Fransuz millati qadimiy buyumlarni juda qadrlaydi va e'zozlaydi. Shuning uchun ham fransuzlarning uylaridagi jihozlar asosan qadimiy uslubda yasalgan bo'ladi. Ular xonalarni bezatishga eng katta e'tibor beradigan xalq hisoblanadi dunyoda. Turfa olam, bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga 2. jahon urushi davrida fashistlardan qochib ketgan fransuz kiborli ayoli Madam de Flarianning qariyb 70 yildan buyon inson qadam qo'ymagan xonasi to'g'risidagi ma'lumotni havola etadi. Madam de Flarian Fransiyadagi kiborli sulolalardan biri. Flarianlar sulolasining 2. jahon urushidan yagona tirik qolgan vakilasi hisoblanib, u urush davrida fashistlarning konslagerdagi dahshatli qiynoqlaridan qo'rqib qochib ketadi. Buni qarangki, shundan keyin uning qulflangan xonasiga shu kungacha hech kim kirmaydi. Bu tasodif emas albatta. Xona yashirincha bo'lgan va uning eshigi ko'zga tashlangan emas. Yaqinda esa uyning yangi xo'jayinlari binoni inventarizatsiya qilishga ahd qilishdi va siz ko'rayotgan xonani kashf qilishdi. Bu ayni damda chinakam yangilik bo'ldi. Xonaga qadam qo'ygan birinchi odam bu yerdan mazkur urush davridan keyin vaqt to'xtab qolganini guvohi bo'ladi. Xona jihozlari o'sha davr muhitini ko'z oldingizda aniq gavdalantirib beradi. Devordan olingan suratlarning eng arzon narxi esa mutaxassislarning fikriga ko'ra 120 ming dollar bilan baholanar ekan. Ushbu insoniyat uchun qonli fojialar davriga mos uy jihozlari, ya'ni mebellar esa suratlardan qimmatbaho ekanligi tabiiy hol. Ularni eng qimmat narxda sotish uchun esa changini artib, kemosh savdosigacha bezarar tarzda olib borishning o'zi kifoya.